أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگه الله نیم مرحمت و آفیت بلسن. وعن حسن بن علي رضي الله عنهما أقوى الأسباب الجالبة للرزق إقامة الصلاة بالتعظيم والخشوع وتعديل الأركان وسائر واجباتها وسننها وآدابها. حسن بن علي رضي الله عنهما دن بويلك جلب قلوچ إن كچلي رزق چاقروچ سبب بو namozni ta'zim va xushu bilan barcha arkonlariga, vojibotlariga, sunnatlariga va odoblariga rioya qilib o'qishdir. Qola nabiyyu sallallohu alayhi va sallam qurratu ayuni fis solati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deydilar: "Ko'zim namoz tufayli orom topadi. Ko'zimning zavqlanishi nuri namozdadir. Bu dilim rohatlanyapti" deganidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning dillarini rohatlantirgan, ko'zlarini quvontirib, huzur baxsh etgan namozdan zavq ololmagan kimsa o'zini nazorat qilsin, tekshirsin. Ya'ni men nega bu namozdan zavq ololmayapman deya so'rasin. Demakki, jihozlari zanglagan, tuyg'ulari xusronga uchragan. Demakki, ko'p johil, demakki, bu xususda ancha orqada, hali g'or, pishmaganligini tushunadi. Chunki harom luqma faqat haromga tortadi. Ayniqsa ibodat lazzatiga tortmaydi. Unga doim xalaqit berib turadi. G'iybat ham harom luqma hisoblanadi. Bugun hech bo'lmaganda xalqumimiz ana shu g'iybat bilan rasvo bo'lyapti. Namozni huzur bilan o'qishga xalaqit qiladigan eng katta omillardan biri mana shudir. Imom G'azzoliy bir risolalarida namozni qoyim qilish haqida shunday yozadilar: namoz qoyim bo'lishi uchun unda 6 narsa bo'lishi shartdir. Huzurul qalb, tafahum, ta'zim, haybat, rijo va hayo. Huzurul qalb nima qilayotganini va nima o'qiyotganini bilib turishidir. Shu ikkisidan boshqasini tark qilmoqdir. Boshqa hamma narsadan g'ofil bo'lishda huzur qalb bo'ladi. Qalbni nima deyotganini anglashi tafahumni hosil qiladi. Shunda bu namoz fahsh va munkardan shaksiz qutqaradi. Endi banda namozda qalbi bilan hozir bo'lib o'qiyotgan oyat va tasbihlarni fahmlab tursa, ta'zim kelib chiqadi. Haybat ta'zimdan kelib chiqadigan narsa. Qo'rqish deganidir. Qo'rqish deganda yomon xulqli zolimdan yoki chayondan qo'rqish kabi qo'rqish emas, balki viqorli sultondan, uning adolatidan xafta bo'lish kabi hayajonli bir kayfiyatda bo'lish. Rijo umid demakdir. O'z ayblarini bo'yniga olib ta'zimda bo'lish bilan birga Allohning rahmatidan umidda bo'lish va rahmatining kengligiga tayanishga rijo deyiladi. Hayo bu uyalish. Hayo kamchilik xatolardan, gunohlaridan, o'tgan qilgan barcha ayblaridan Allohdan uyalib turish. Bu ham namozning ichiga kirib kelishi kerak. Kimki ana shunday mukammal namoz sohibi bo'la olsa, rizqi farovon, kamchiliksiz yashaydigan banda bo'ladi. Bunday komil namoz ortidan qilingan duolar qabul bo'ladi. Bunday namoz ham bu dunyoda va ham oxiratda uni boy qiladi. Qani bir o'ylab ko'ringchi, siz shunday namoz o'qiysizmi? Banda qanchalik namozi ichida qalbini ham ishtirokini ta'min qila olsa, shunchalik ko'p savobga ega bo'ladi. Chunki Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam qalb hozir bo'lgan joyigagina ajr olishimizni aytganlar. Bunday komil namozni joriy qilish uchun ko'p izlanishlar qilishimiz kerak. Namozga kirishda unga ruhiy tayyorgarlik ko'rib olishimiz lozim. Aynan bu dunyoda ana shu namoz uchungina yaralib, ana shu namoz uchungina yashayotganimizni qattiq his qilishimiz lozim bo'ladi. Kimni nima qiziqtirsa, u haqida ko'p o'ylaydi. Agar sizni dunyo va oxirat boyligi qiziqtirgan bo'lsa, marhamat unga olib boruvchi eng katta omil haqida ko'proq o'ylang va unga tayyorgarlik ko'rib kiring. Umidsizlikka tushmay, doim izlaning. Marhamat birodarlar, pastdagi birinchi silkada boylik jalb qiluvchi ajoyib bir duoni yuklab olishingiz mumkin.